İnşallah. Hop. Siz aytayotgan vaziyatlarda ustoz tanlash o'tiravering. Ustoz tanlash ixtiyori o'zida bo'lgan paytda shunaqa. Bir shaharga borsin, oldin birdaniga bir ustozga borib ta'lim olishi boshlamasin, kuzatsin, yoshi ulug'roq bo'lsin, taqvosi, zuhdi, odamlar ichidagi makonati ma'lum bo'lsin. Bitta ushlagandan keyin uni qo'yib yubormasin, o'shamdan doimiy yursin, uni xizmatini qilsin kabi bular aytayotgan narsalar bor kitoblarda. Lekin o o'sha ixtiyor o'zingizda bo'lgan paytdagi vaziyatlar. Hozir sizga kelgan ustozdan dars olasiz. Va bu berilgan darsdan har doim yuksak saviyada tayyorgarlik qilish kerak. Agar darsingizni yuksak saviyada ado qilsangiz, ustozni birinchi muhabbatini qozonasiz. Keyin ustozni ya'ni qoqilishlaridan ko'z yumish kerak. Ustozda xato bo'lish ehtimoli ko'p, hamma insonda xato bo'ladi. Xatosiz qul bo'lmaydi. Xatosiz qul bo'lmaydi. Insonda xato bor. Xatolardan ko'z yumish kerak, kutish kerak. Balki u xato keyin to'g'rilanadi. Lekin ustozlardan ham talab qilinadigan narsa shogirdga nisbatan o'ta katta distansiya qo'yib yormaslik kerak. Haligi subordinatsiya deydi-yu, o'rtaga qanaqadir devor qo'ymaslik kerak. İloji boricha shogird bilan samimiy bo'lish kerak. Samimiy bo'la olsin-ki, o'zining fikrini ayta olsin shogird. O'ta qattiq bosim ustida ushlamaslik kerak. Ustoz shogird masalasi an'ana, ya'ni katta bir an'analarga suyanadi. Ustozining duosini olgan odamni ilmida baraka bo'ladi. Ustozi aytgan vazifasini vaqtida qilish kerak. Bizda endi hozir sizga kirgan odamlar ustozlik qiladi. Aksar ustozlarimiz zamonamizning peshqadam ulamolari. Endi siz o'sha masalalarda o'zingizni mutlaq diniy masalalarda shu ustozlar ichida yuqorida aytilgan sifatlarga ega ba'zilarini o'zingizga lozim tutish ehtimolingiz bor. Hamma masalalarda borib aynan bittasini ushlashingiz ehtimoli bor. O'sha sizga yo'l ko'rsatadi, boshqa qolgan ustozlarni ham ya'ni xizmatini qilish kerak. Masalan, barcha ulamolarni ko'rsak, bitta ustoz bilan qanoat hosil qilmagan. Abu Hanifaga rahimahullohga nisbat beriladi, minglagan ustozi bo'lgan. Minglagan. Hadis bilmaydi degan ba'zi odamlar Abu Hanifaga ta'na qilganda mana shu misolni keltirishgan. Taxminan 7000 ga yaqin ustozi bo'lsa, har bittasidan bittadan hadis eshitgan bo'lsa, 7000 ta hadis eshitgan bo'ladi. Qanaqa qilib hadis bilmasligi mumkin? Misol tariqasida keltirilgan shunaqa. Ya'ni ustoz ko'p bo'lgan, shayx ko'p bo'lgan. Imom Buxoriyning shayxlari juda ko'p bo'lgan. Har bittalarida shayx ko'p o'ziga yarasha. Endi u o'sha bitta kitobni tugatish masalasida zarurat yuzasidan u gaplar aytilgan. Keyin talaba taqvoga e'tibor berish kerak. Taqvoga. Imom Shofiyning gaplari mashhur, ma'lum. Shakautu ila waki'in su'a hifzi fa awsani ila tarkil ma'asi. Vaki ustozlari vakiga borib hifzimni, zehnimni pasayib ketganligi to'g'risida shikoyat qildim. Keyin menga gunohlarni tark qil deb vasiyat qildi. Taqvo qil dedi. Chunki ilm nurdir. Taqvo bor qalbga ilm o'rnashadi. Hamma odamga ham ilm, minglab odamlar kitob o'qiydi, minglab odamlar Qur'on yodlashga harakat qiladi. Os chiqadi. Alloh nasib qilganlarga bo'ladi bu. Allohning fazli bu ham. Undan tashqari vaqtni juda qattiq nazoratga olish kerak. Vaqtni ot minganda yuganni ushlaganda singari ushlab olish kerak talaba. Chunki ozgina muddat bugun kirdingiz, ko'z ochib yumasiz 4 yil o'tib ketadi. Men aytdingiz hali. Ulgurmay qolasiz ko'p narsaga. Hozir siz uyquni kamaytirishingiz kerak. Xuftondan keyin valaq shalaq qilib o'tirmasdan uxlash kerak. Tahajjudga turish kerak. Tahajjud o'qimagan talaba talaba emas. Tahajjuddan boshlash kerak darsni bomdodgacha. Bomdoddan keyin quyosh chiqqungacha bo'ldi, asosiy fanni o'sha yerda o'zlashtirasiz. Qur'onga har kunlik vazifasi bo'lish kerak talabani. Va bu doimiy bo'lish kerak. Doimiy. Oz ovqat yesangiz kam chanqaysiz. Kam chanqasangiz kam suv ichasiz. Kam suv ichsangiz zehningiz rivojlanadi. Ko'p ovqat yesangiz chanqaysiz, chanqasangiz suv ichasiz, suv balg'am bo'ladi, balg'am zehnni o'ldiradi. Bular hammasi bir-biriga bog'liq. Talaba bunaqa narsalarga ko'p e'tibor qilish kerak va undan tashqari ulamolarning duolarini ham olish kerak.
xayriya, yetimler, beva, bechoralarni ham imkon bo'lsa ko'nglini olib turish kerak. Ya'ni bunaqa vaziyatlarda duoga ham ehtiyoj ko'p. Allohning do'stlaridan birining duosini olib qolsangiz, zora inshaalloh baraka bo'lib ketishi mumkin. Ba'zi odam bor, ko'p o'qiydi-yu, o'qigan narsasidan baraka ola olmasligi mumkin. Ilmning manfaati uning hayotidagi manfaatiga bog'liq. Boshqalarga manfaatiga bog'liq. İlimi alsanız da hiç kim faydalanmasa, o açılmayan kitap kokşap kaladı. Oşan için hemen tamamlama kılış gerek, yani özü izleyen kupra dua kılışıyız gerek. Tanaga, cesetge hem itibar veriş gerek. Kim sport bilen şugullanış gerek talebe. Sport bilen şugullan turuş gerek. Sport, talebeni tibbi cihetten cesedini terbiyeleş. Cismani terbiye. Cismanen yakşı seviyede bulsanız, ilim devam etedi. Kesal adam ilimde hem tohtap kaladı. Bu narsalarga itibar kılış gerek.